بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: ko'pchilik bo'lib to'ylar, aqiqalar, jamoat bo'lib to'planganda dasturxon boshlarida duo qilinib, keyin qolganlar amin deb turishligi bid'atmi debdilar. Alam bir mana dasturxon boshida o'qiladigan duo yoki boshqa qashqalar haqida guruhda batafsil bir javob bor. Shunga murojaat qilinadi. Buni hukmi o'sha yerdan chiqadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'sha hukmni yana dasturxon boshida duo qilish bor. Lekin mana bu bizdagi kayfiyat, hamma bir-biriga solib duo qiling, duo qiling deb, keyin qo'lni ochib olib, maxsus bir o'tirib olib, bir ishlarni qilib, shunaqa qilib duolar qilish, mana bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda sabit bo'lmagan. Rasululloh duoda qo'lni ko'targanlik vaziyatlari umumiy bor. Lekin hamma vaqt dasturxondan keyin endi shu go'yoki shunday qilmasang katta bir gunohkor odamsan deydigan darajada ish emas bu. Ba'zilar hozir masalan keksalar bizda shunaqa: qanaqa mullasan, dasturxon boshidan duo qilmay turib ketding deydi. Ya'ni dasturxon hali duo qilinmasdan turib o'qilding, dasturxon ko'tarilmasdan bu qilding degan gap so'zlar. Bu narsalar bunaqa g'uluv deyiladi. Rasululloh ham ovqat yegan, mana Sahih Buxoriyda hadis kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam pichoq bilan bir suyakni qirib-qirib go'shtlarini yeyotgandilar. Namozga takbir aytildi, shu zahoti otib yubordilar-da pichoqni turib namozni o'qib yubordilar degan. Ani duo ham yo'qdi, boshqa ham yo'q edi. Tahorat ham qilmadi, qo'lini ham yuvmadi. Ha, turib shu zahoti pichoqni otib yubordilar-da namozga turdi degan. Keyin ochiq rivoyat degan, tahorat ham qilmadi degan. Demak, bu narsalarda qattiq yopishib olinmaydi. Din faqat shu ovqat yeyish va hammomga kirish emas. Odamlar shu din desa shu oshxona bilan hammomdan chiqmay qolgan hozir. Shu ovqat yeyish va hojatga kirish chiqish xolos, shu din go'yoki. Boshqa narsalar ham ko'p, hali bu yerda unaqa g'am qiladigan narsalar. Ammo mana bu duo qilib, endi umumiy suratda aynan dasturxon boshida bo'lsin, undan qat'iy nazar, duo qilib bir kishi qolganlar amin deb turishligi bu bid'at emas. Sunnat bor bu narsa. Mana namozga qarang. Namozda Fotiha surasini imom o'qiydi. Siz jamoatga ergashgansiz. İmam namazı Fatiha'da dua kıladı. İhdina siratul mustaqim deydi. Bizim doğru yolga başlayın deydi. Keyin şunda nima deydi arkadakiler? Gayril mağdubi aleyhim ve dallin degenden keyin amin deydi. Ana şu amin deyip duruş, buna nima bu? Amin deyip mi? Ha, bu siratul mustaqimge hidayet kıyın degen duası ki amin deyip. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunda aminge buyurdular. Belki farişteler hem şunda amin deydi dediler. Kimliğin amini farişteler'deki ye doğru kip kazı mağfiret kıladı dediler. Demak, bir kishi duo qilishi orqadagilar amin deb turishligi bor mana. Musa alayhissalom bilan Harun alayhissalom qissalarida ham Musa alayhissalom duo qilganlar. Allohdan so'raganlar. Keyin oyat tushgan, Alloh taolo u kishiga vahiy qilganki, qala qad ujibat da'watukum degan. Duolaring mustajob bo'ldi degan. Duolaring mustajob bo'ldi deganda asli kim duo qildi? Bitta Musa alayhissalom duo qilgan. Nega duolaring deyapti? Chunki ulamolar aytganki, oyat tafsirida akasi Harun amin deb turgan. Natijada ikkalasi ham duo qilgan hukmiga o'tyapti go'yoki. Shuning uchun umumiy suratda aynan dasturxon boshida umumiy bir kishi duo qilishi, qolganlar amin deb turishligi bor. Ammo mana qilib aynan bir kayfiyatlarni xoslab olish, bu narsa yo'q, vallohu alam.